Salom O'zar, men sizlar bilan ko'rishmaganimizga ancha bo'ldi. Uzr so'rayman, chunki imtihonga biz tayyorlanayotgan edik. Ushangan vaqt yo'q edi umuman. Lekin sizlar uchun bu safar rus tilidan o'zbek tiliga asosga qilishga qaror qildim. Bu video meniki emas. Bu video yoqadi degan umiddaman. Albatta oxirigacha ko'rib tingling va BTS nimadan kechganligini o'zingiz ko'rib eshitasiz. BTS to'liq nomi Bangtan Sanyeondan o'q otmas ma'nosini bildiradi. 13 iyun 2013 yil debyut qilishadi. Ular ko'p kritikaga va haterlarga duch kelishadi. Birinchi No More Dream deb nomlangan qo'shig'i juda qo'pol va bema'no deb fikrlarni tinglovchilar bildiradi. BTS har kuni yomon va jahldor xatlar va kommentlarni o'qishar edi. Ularni efirdan qirqib optashlanardi, kerakmas chiqindiqqa o'xshab, chunki ular mashhur emas, kichik agentligidan bo'lishgani uchun. Yil American Hostel Life nomidagi shou orqali Amerikaga uchib borishadi va o'tda hip-hop nimaligini o'rganib kelishadi va ko'p qiyinchilikka duch kelishadi. 2014 yil 15-iyulda BTS Tekken konsertga ham ancha qarishadi. 2014 yil BTS musiqa orqali muhim bo'lgan so'zlarni yetkazishga harakat qilishadi. Kam odam ularni yonida bo'lgan, ammo ular baribir xursand bo'lib shukr qilishardi. 2015 yil va nihoyatda zallar to'ladi va odamlar ko'payadi. Ammo yuz o'kirib ketgan odamlar kam emas edi. Bu yil BTS va armiyadagi oxir bo'lgan yil edi va eslash juda ham qo'rqinchli. 2 yil o'tib debyutdan keyin shouda birinchi o'rin birinchi martasi olishadi. Ancha K-poplar qarshi turib va ularni albomlar sotib olishdan aybdorlashadi. Lekin bizni hatto pulimiz yo'q, albomlarni sotib olish uchun deb Big Hit javob beradi. Klipda ular menejeri mashinasidan foydalanib va qarindoshlarini aktyor sifatida chaqirishadi. Big Hit esa bankrotlikka yaqin edi va BTS'ni tarqatishmoqchi bo'lishadi. Bu yili BTS va ARMY uchun juda og'ir edi. 2016 yil noyabr. Yilning eng yaxshi albom desanni birinchi marta olishadi va bu sovg'ani rahmi kelgani uchun olishdi deb antilar gapirishadi. BTS desan sovg'asini olish uchun sahnaga chiqishganda boshqa guruhni muxlislari lastiklarni hammasini o'chirib qo'yishadi va qorong'u yaratishadi. Butun zal qorong'u bo'lganidan BTS'ga esa juda og'ir botadi. Tinglovchilar esa yo deb tuyuladi. BTS orzusini ustidan kulishar edi va nisan olishganda qaytar beringlar bu sovg'ani. Sizlarga tegishli emas. Haqiqiy artistlarga beringlar. Sizlar hech kim emaslar deb antilar javob beradi. Desanni esa rahmi kelgani uchun berildi deyishadi. BTS yo'q qilinglar deb kompaniyalarga xatlar yuborib, desanni olishgani uchun qarshi hashtaglar chiqazib, ularni yomonlab butunlay yo'q qilishmoqchi bo'ladi. Hech kim, hech qaysi fandom BTS bunga munosib deb hech kim aytgani yo'q. Aksincha qarshi turishar edi. Dekabr 2017 yil. Yilning eng yaxshi artist desanini yana bir bor olishadi va yana kritikaga duch kelishadi. BTS sovg'alar hammasi sotib olingan deb Mnetni aybdorlashadi. K-popdan BTSni va armiylarni haydash uchun K-poplar Twitterda hashtag chiqarishadi. Bu K-pop artistlarni o'rnida turishingiz bu sharmandalik deb musulga gapirgandek muomala qilishadi. Wings turning oxirgi konserti. Bu konsert haqiqatan oxirgi bo'lishi mumkin edi, chunki BTS qo'rquv va charchoq holatida edi. Hech kim bu holatini bilmasdi va keyinchalik nima bo'lishini ham bilmasdi. Tarqab ketishli haqida fikr bildirishar edi. 18-yil boshida BTS yangi qo'shiq chiqarishadi, Let Go nomidagi. Keyinchalik bilsak, xayrlashish uchun bo'lgan ashula ekan. Qo'shiq ma'nosi: xayrlashishdan oldin bizni qo'yib yubor. Yig'lama, men seni qo'yib yuboraman va uchib ketaman. Xayrlashishga haqiqatdan vaqt keldi. Let go. Qancha tur vaqt sahnaga chiqmay, o'zligini ko'rsatishmadi. May 2018 yil va yana qaytishdi Fake Love singli bilan. Bu kunlar og'ir va stressli holatda ketishdi. Bu birinchi stadionli tur bo'ldi. Butun stadion to'lib, ulardan oldin bu stadionda hech kim, hech qaysi bir K-pop artist konsert bermagan. Ularni eng zo'r shoularga chaqirishardi, ketma-ket desanlarni olishar edi. U undan nutq bilan chiqib, prezident bilan uchrashib, Guinness rekordlarini urib, hamda armiylar o'z sovg'asini oladi. Yilning fandomi, eng zo'r fandom. Shularga o'xshash nominatsiyalarda g'olib chiqardi. Army sharmanda bo'lishi kerak bo'lgan fandom emas.
2009-yil. BTS yanada ko'tarilishni davom etadi. Bu yil butun dunyo qo'shiqchilari ular bilan birga ishlashni xohlar edi. Yilni boshida Grammy'ga boshladi va birinchi martasi koreyski guruh taklif qilinadi. Ular yanada ko'p rekordlarni urishadi. Ularning musiqasi esa eng birinchi o'rin va tepa chartlarda turadi. BTS birinchi guruh Buyuk Britaniyadagi stadionda konsert berishadi. 90 mingta joy 1,5 soatda ichida hamma biletlar sotiladi. BTS yarim yilda ichida 8 ta desan oshadi. 3 marta Billboardda qatnashib, Halsey bilan bitta sahnada bo'lishadi. 2-yil ketma-ket internet bo'yicha mashhurlik nominatsiyasini olgani uchun hech qachon musiqaga taniqli nominatsiyani g'olib chiqishmaydi deb odamlar ustidan kulishar edi. Lekin bir kechani o'zida 2 ta nominatsiyada g'olib chiqishadi. 2-tasidan bittasi esa eng zo'r guruh nominatsiyasidir. Debyutdan keyin 2020-yil BTS'ga 7 yil bo'ladi. Hamda BTS Dynamite qo'shig'i bilan YouTube'dagi 24 soatda ichida 100 million odamlar ko'radi va YouTube rekordini uradi. BTS Billboard Hot 100 da 1-chi o'ringa ega bo'ladi. Butun yangiliklar faqat BTS haqida bo'ladi va Koreyaning prezidenti Twitter'da BTS'ni tabriklaydi. Toxtayla, men hali tugatmadim. Dynamite'dan tashqari On Boy, With Love, Fake Love, Idol, Mic Drop, Black Swan va boshqa qo'shiqlari Billboard'dagi Hot 100 ichiga kiradi. 7 yil ichida BTS juda ham ko'tariladi va vaziyat o'zgaradi. Ular endi hatto harakatidan va so'zlaridan ehtiyot bo'lishadi. Ular kim bo'lishni xohlashgan bo'lsa, shunday insonlar bo'lishdi, undan ham ko'p ham. Baribir oxirida ular o'zligini topishdi. Asosan ular buni qabul qilishdi. Va o'zini boshqacha ko'rsatadigan kerakmas niqoblarni yirtib tashlashdi. Hatto hozir ham ular qiyinchilik bilan kurashishadi. Yo'ldagi juda ko'p to'siqlarga qaramay, BTS armiylarga ishonishdan to'xtashmadi va armiya BTS'ga ham ishonishdan to'xtashmadi. Kelinglar, bir-birimizga ishonishni davom etamiz va albatta bir-birimizni himoya qilamiz. BTS ham odamlari va ularda ham qiyinchilik bo'lgan. Kattakon rahmat videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun. BTS va ARMY tarixi hali beri tugamaydi.